Yoshlar oyligi doirasida turli festival va tanlovlar, uchrashuv hamda ijodiy kechalar tashkil etilmoqda. Xususan poytaxtimizdagi Yoshlar ijod saroyida o'tkazilayotgan vazir va yoshlar uchrashuvlari esa talabalar, maktab bitiruvchilari va yosh kadrlar o'rtasida katta qiziqish uyg'otmoqda. Vazir va yoshlar uchrashuvining bu galgi mehmoni energetika vaziri Jo'rabek Mirzamahmudov bo'ldi. Uchrashuv odatiy tarzdagi monolog shaklida emas, balki dialog formatida o'tkazildi. Yoshlar vazirga o'zlarini qiziqtirgan savollar, takliflar, sohada yosh mutaxassislarga berilayotgan imkoniyatlar to'g'risidagi savollar bilan yuzlandi. Uchrashuvda umuman O'zbekiston Respublikasida hozirgi kunda energetika sohasida bo'layotgan o'zgarishlar, yashil energetika, qayta tiklanuvchi energiyaga bo'lgan e'tibor, bu sohada yoshlarning o'rni haqida suhbatlar bo'lib o'tdi. Bugun juda ham bir ochiq muloqot bo'lib o'tdi. Yoshlar o'zini fikrini bildirishdi. Umuman olganda bu uchrashuv motivatsiya bo'ldi deb aytsam bo'ladi. Ma'lumot o'rnida Yoshlar oyligi doirasida respublikamiz bo'ylab har kuni o'tkazilayotgan bu kabi uchrashuv va tadbirlar dasturi bilan Yoshlar ishlari agentligining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalari orqali tanishishingiz mumkin.